Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bu Money Blog kanalda ikinci videomuz bo'lib, bu videoda men sizlarga comment.ru saytidan pul ishlash o'rgataman. Bu saytda zadaniya bajarib pul ishlasa bo'ladi. Mas registratsiya qilish uchun yo VKontakte, Facebook, Odnoklassnikidan kirsangiz bo'ladi. Keyin Согласен oldiga ptichka daю свое согласиеге ptichka qo'yamiz. Va o'sha qaysi VKontakte yoki Facebook Odnoklassnikingiz bo'lsa, o'shani registratsiya qilinadi. Men registratsiya qilganman. Shuning uchun men hozir kiraman profilimga. Bu sayt to'layapti, menga to'lab berdi. Zadaniyalar oson, qiyin emas. Zadaniyalar ko'p, mana o'zingiz ko'rsangiz bo'ladi. Instagramga podpiskalar bor, Telegram bor, keyin VKontakte, YouTube. Unchalik qiyin emas. Oson, masalan, mana podpis na Instagram bo'lsa, pristupit k vpolneni proyektaga bosamizda. Keyin mana hozir sizda ham o'tmagan bo'lsa agar, mana mana bu yerda klient yonida pastida adres saytda bor, o'sha yerga bossangiz, o'sha kerakli kunga podpiska qilmoqchi bo'lsangiz, o'shani o'z profili chiqadi. Keyin bu yerga birinchisiga shu qaysi sinovga podpiska qilgan bo'lsangiz, o'shani ssilkasini olasiz va uni birinchi joyga qo'yasiz. Ikkinchisiga o'zingizning nikingiz yozasiz, profilingiz nikini. Uchinchisiga esa o'zingizni profilingizga ssilkani qoldirasiz. Ssilkani qo'lda ham yozsa bo'ladi. Instagramga kirib qiynalib topib o'tirish shart emas. Shu tepadagi yozilgan Instagram nomi bo'lsa, o'shanga qarab mana shunday qilib meni nikim o'rniga o'zingizning nikingizni yozasiz va atrayt qilasiz. Unchalik qiyin ham emas, oson. Keyin boshqa zadaniya qilasiz. Men bu nomdan 101 ni shunaqa chiqardim, hozir ko'rsataman. 2 marta chiqardim. 101 bilan 100 chiqardim. Webmoney'ga chiqardim bunda. Webmoney, hozir Webmoney'ga kirib ko'rsataman. Webmoney kashlok. Mana ko'rib turganlaringizdek mana kelgan 10-da to'lab beribdi. Men 9-da qo'ygandim chiqarishga. 9-chi 5-da, pastki 5-da ham 10-da vitga qo'ygandim. Soat 10-chi martda soat 2-da pul kelgan. Ana shuna shu. Agar tushunmagan joylaringiz bo'lsa, men sizlar silkam qoldiraman, Telegram silkamni. Bo'ldi mana. Telegram silkam orqali murojaat qilishlaring mumkin. Aytgancha, agar telefonda o'yin o'ynab pul ishlamoqchi bo'lsangiz, Telegram manzilimni qoldiraman. O'sha yerda golosovaniyada 10 odam bo'lsa, o'shandan keyin o'rgataman. Pul ishlash unchalik qiyin emas, lekin o'yin internet bilan shuni aytib qo'yay.
İnternetsiz oynab olmaydı o oyunu. Yani ko'rganingiz uchun rahmat videoni. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling.